Mülakatlarga 5 yıl bo'ldi. Bitta muallim, bitta shifokor turib aytsin, 25 yilda menga nima manfaat keltirdim, aytsin, men ulardan kechirim so'rayman agar buna to'g'ri bo'lsa. Mana kecha men Andijonda professorlar bilan o'zim borib uchrashdim. Andijonda ham kasallik ko'p. Xirurgiya kafedrasi mudiri menga aytdi: "Janob prezident, 3 yil oldin 1 million 200 olardim" dedi. "Hozir men 20 million olyapman" dedi. "Men endi o'zimni olim deb sezayapman. Olim endi bolalarimizni sifatli qilib diplom kerak emas hozir. Diplom mutlaqo kerak emas. Kasb kerak. Bilim kerak. Janob prezident, 3 yil oldin 1 million 200 olardim" dedi. "Hozir men 20 million olyapman" dedi. "Ishondim, canım." "Men deputat bo'lish niyatim bor. Deputat bo'lmoqchiman." "Tavba. Hali kelib shu hezimkash qonunni muhofaza qiladimi keyinchalik, ha?" "Qanaqa davrlarga qo'l ketdi?" "100 ta tovuq eng kamida 50 ta tuxum beradi." "O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilaman." "Opa dadam yaxshi odam bo'lgan. Abdurashid Kumarvoz desa hamma tanir edi." "O'zbekiston mustaqil bo'lmaganda, O'zbekiston tinch bo'lmaganda biz kelib berdi ishlay olmas edik." "Yaptvayma pideyas. Shapkenga kek." "Qalba yo'q." "Nayish mama." "Assalomu alaykum. Hozir sam Я сейчас в Ангорском районе." "А? Чего?" "Сегодня до вечера обойди все кластеры." "Да, Ангорсурхон." "А? Реши все вопросы, а утром доложишь мне на совещании." Оп-оп. "Все сделай так, чтобы он был благодарен тебе. Это мое задание." "Оп." "На, договорись." "Я пин роско ошап калдыю. Итмадым ма?" Ala, Qovul! Oh! Sen misan? Ha! G'irratib bozorga borib keling. Mahallama yurib, har bir xonadonlaringga kirib, buzilgan joylaringni saramjon qilib, qurib berib, hamma ichlarida bo'lgan guvohnomalaring bo'lmasa, hammaga yangi pasport, yangi nima bo'lsa yangi qilib beraman. Bunga ishoninglar, bu faqat yagona, yakkay yagona yo'limiz shu. Katta xolangga borib ayt bu ertaklaringni. Oqoltinni, Sardobani ham, Mirzobodni ham biz obod qishloq dasturiga kirgizib, yangidan uylar quramiz, ko'chalar quramiz, elektrlar olib boramiz. Shundan keyin demokratiya ham bo'ladi, shundan keyin bozor iqtisodi ham bo'ladi. Bu uyni ham qolamiz, mollarni ham topa olamiz. Shundan keyin Farovon hayot ham bo'ladi, shundan keyin olam guliston bo'ladi. Katta xolangga borib ayt bu ertaklaringni. Ko'p joylarda rahbarlarimiz, hokim viloyat, rayon hokimlari, ko'p mutasaddi tashkilot rahbarlari yo'l, suv, qurilish sohasida, tibbiyot sohasida, maktabgacha ta'lim sohasida tushunmagan rahbarlar juda katta korrupsiyaga berilib ketgan. Katta xolangga borib ayt bu ertaklaringni. Peshona terimiz bilan mana shunday og'ir, shiddatli zamonda, tahlikali zamonda koronavirusga uchrab iqtisodiyotimizni barqaror qilish va bir sum pulni topib xalqimizga yetkazish bo'yicha juda katta harakatlar qilyapmiz. Katta xolangga borib ayt. Endi qonun ustuvor, jazo muqarrar bo'ladi. Xalqimizni oldida uzr so'rab mana shu oxirgi marta sizlarni ogohlantirmoqchiman. Korrupsiyani agar biz kichkina korrupsiyada, mana Samarqand viloyati hokimi o'zi gapirib bersin, pastda, bug'unda, maktabgacha ta'limda, tibbiyotda qancha paraxo'rlar borligini. Mana Andijonda viloyat hokimligining bitta noinsofi 128 ming dollar olyapti, 30 ming dollar olyapti. Nima, Abdurahmonov xizmati rahbari bilmaydimi buni?
Prokuror bilmaydimi? Abdurahmanov sezmaydimi atrofida kim yurganligini? Bitta odamni norozi qilib 5 dollar olgan bo'lsa ham prezidentni siyosatiga xiyonat deydi. Deydigan odam yo'q. O'zbekistonda hech narsa o'zgarmaydi. Haligi sichqonlar haqidagi so'zlar. O'shanisan, ha? To'g'ri yo'lga Namangan kirgansiz, yana bitta kalamushlar turadi. Kel, qayerdan kelyapsiz? Oching arqamni. Mana shu. Kunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Amakijon, bugun yangi qissa o'qib berasiz, ha? Oxirgi 3 yilda oziq-ovqat, chorvachilik, meva-sabzavotchilik va qishloq xo'jaligi boshqa tarmoqlarini rivojlantirishga mana 28 trillion so'm kredit mablag' ajratilgan. Bu tarixda bo'lmagan. Birgina chorvachilik yo'nalishida 11 trillion so'mlik loyihalar amalga oshirildi. Qani buning natijasi? Qani buning natijasi? Qani buning natijasi? А тут ни при чём? А я тут ни при чём? Совсем я ни при чём? А я тут ни при чём? Departament endi oziq-ovqat ta'minoti bilan oziq-ovqat xavfsizligi bilan shug'ullanadi. Adolat nuqtai nazardan qonun ustuvorligini ta'minlaydi. Katta xolangga borib ayt bu ertaklaringni. Go'shimiz ham bor, tuxumimiz ham bor. 28 trillion berarmidik shuncha pul? Shuncha ekin qildik, shuncha islohot qildik. Men katta xolamni haligisini aytib yurganmidim sizlarga. Shuncha yerda adolatli qilib yerdik. 3 yil oldin takror ekin bormidi munchalik? Bittasida aytdingiz. Yana bitta aytib bering. Usta Kemirning oilasi mana shu uyda yashaydi. Bu uning qizi. Sichqonchalar ichida eng latofatli sichqoncha. U raqs tushishni ham, kashta tikishni ham, hatto har xil shirinliklar pishirishni ham, kuy chalishni ham biladi. Yurtboshimiz prezidentimizni hamma bilib turibdi. Hatto buni hamma dunyo tan olib turibdi. Allohim bilaman, garchi biz loyiq bo'lmasak-da, vatani, xalqi, millati, har bir fuqarosini o'ylaydigan, gaplari faqat alhamdulillah amalda ham namoyon bo'lib xalqimizni xursand qilayotgan, eng muhimi insonni u kim bo'lishidan qat'i nazar qadrlaydigan, xalqiga mehribon, muxtojlardan xabardor, dindorlarga qalqon, qayerga bormasin dindorlar bilan ko'rishib, yaratgandan duo qilib so'ranglar, deb duo so'raydigan yurtboshimizdan Allohim o'zing rozi bo'lgan. Bor qo'lingdan kelganini ish qil.